Assalomu alaykum, aziz musofirlar. Mana, qahraton qishning sovuq kunlarida bizning avtobuslarimiz o'z faoliyatini yuritmoqda. Avtobuslar yangi zamon talablariga javob beradi. Har bitta yo'lovchiga qulayliklar yaratilgan. 8 926 611 08 08, 8 965 172 09 09 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, o'z o'rningizni band qilishingiz mumkin. Videoga layk va kanalga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.